biz diplomatiyada o'qiyotgan paytimiz juda musobaqa qilardik o'qishni ertalablar aytganimizni yuz ikki yuz betlab kitob o'qirdik va o'zimiz hech narsa o'qimagandek va kech tu turganday tutardik <laughs> ya'ni so'rab qo'yishardida haligi ertalab turdingizmi deb qo'ysa yo'q turmadim uxlab qolibman deb turib hazillashardik va judayam katta gierkonkurensiya bo'lardi va o'sha aurani biz eng qo'msaymiz hozir atrofingizdagi odamlar sizni eng qimmatli qimmatli narsangiz ya'ni ciu cambridjeda dars berayotgan o'qituvchilardan ham ko'ra hatto bu tizimdan ham ko'ra sizdagi eng valuabl narsa bu atrofingizdagi komanda mana shu auraga siz yaxshilab e'tibor qiling men sizga javob berib aytaman siz bitirasiz bir kuni va bitirib ketganingizdan keyin bu jamoa hech qachon yig'ilmaydi ya'ni sizlarni yig'ish haligi statusga yozib qo'yasizlaru bandasiga emas <laughs> ya'ni dunyo bo'ylab shunday sochilib ketasiz men sizga yuz foiz kafolat berib aytaman sizni to'yingizga mana shu hamma kurs tashlaysiz kelmaydi siz vafot qilsangiz janozangizga hamma kurs tashlaysiz kelmaydi qizig'i ham bo'lmaydi o'zi u payt ya'ni men aytmoqchi bo'lganim sizni nima eng kuchli qiladi atrofingizdagi komanda kuchli qiladi atrofingizdagi insonlarga nazar soling o'qishni ilmni yo'lida musobaqa qilish harakatini qiling biz hozir dunyoni ustida musobaqa o'ynab qoldikda atrofdagilargi qaraymizda nimasiga qarayapmiz kiyimi yoki telefoni yo mashinasiga qarab o'shandan o'tay deb harakat qilyapmiz o'zi aslida aql eng katta ilm eng katta boylik bo'ladi bir boy bilan bir olim inson karvonda ketayotsa qaroqchilar hujum qilib qolibdi o'shanda boy aytadi ey xudo meni tanib qolsa nima qilaman men, men boyligimni bular bilib qolsa nima qilaman desa <laughs> olimim siqilib turgan ekan siz nimaga xavotirlanyapsiz desam e xudo men bular meni tanimay qolsa nima qilaman deb aytgan ekan tushunyapsizmi boshingizdagi o'sha siz ishlatishingiz mumkin bo'lgan свежий turgan miya sizni eng katta salohiyatingiz resursingiz bo'ladi qancha pulingiz bo'lsa faqat o'sha joyga tiqing kurslarni sotib oling onlayn udemy bor kursera bor sizni kuchaytiradigan eng kuchli ilmlar o'sha joyda suv tekinga turibdi o'n bir -e dollarga istalgan kuchli kursni sotib olib siz professional bo'lishingiz mumkin hatto tekinga hozir garvard kursida o'qib garvard sertifikatini olishingiz mumkin top 10 free courses on topronde bossangiz o'nta dunyoning eng nufuzli e, universitetlaridagi tekin kurslar chiqadi siz o'qiysiz va oxirida shu pochtaga va sizni nomingizni yozib pechat bosgani uchun sertifikat o'sha diplomga pul jo'natib yuborasiz taxminan yuz yuz ellik dollar atrofida bo'ladi bo'ldi siz уже garvardda o'qib chiqqan odam bo'lasiz siz уже mitda o'qigan odam bo'lasiz faqat biz izlanmayapmizda nima xohlashimizni o'zi ham bilmayapmiz yandeksda siz qachon metkani bosasiz keyin yo'l chiqadida bugun o'sha metkani bayroqchani qo'yish haqida gaplashamiz sizlar bilan